Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, aziz yurtdoshlar. Arzon narxda Xoluja izlayotgan yurtdoshlarimiz uchun shu ko'rib turgan navbatdagi 2 qavatli 200 kvadrat metr Xoluja sotuvga chiqdi. Xom karishdan solingan, aziz yurtdoshlar, eni bo'yi 8 25 bo'ladi. Ташкентский proyektda, lokatsiyasi ham zo'r точка da, zo'r место da, ya'ni Urganch Bo'ron заправка bo'ladi. Mo'ljal, azizlar. 13 avtobus kelib turibdi, transportdan muammo yo'q, gazi, свет i, suvi, hammasi tayyor. Ulardan muammo yo'q, bu yerda gaz ham yaxshi. Maktab, bog'cha, hammasi yonida joylashgan, azizlar. Urganch shahriga qaraydi, aziz yurtdoshlar, propiskasi. Yana ko'rib turganingizdek, eldi darvozani eldi shunday ko'rinish holatda bir stashga quydirib olsangiz чётко bo'ladi. Hozirgi turish ham yomon emas. Ko'chalar ham kengina, bir ikki mashina bemalol kirib chiqaveradi. Darvozasi yine sifatli demir darvozadan, azizlar. Paxsasini beri suvog'i sal tushdi, bir suvoq urdirib bersangiz aydin bo'ladi. Bismillah deb giramiz. Aytib o'tganimiz, yine ikki qavatli, 8 25, eni bo'yi 8 25 metr, azizlar. Xom karishdan solingan. Yine eldi tarafi ko'rinishi, ташкентский proyekt. Yine kirgan yeringizda зеленый zonasi. Bu yerda yana darvozani ochib, mashinani bemalol kirgizib qo'ysangiz bo'ladi. Garaj. Bunda gaz счётчик i, gaz kelib turibdi. Aynalar akfa ayna, plyonkalar ham ko'pirlanma, original akfa plastik ramadan, azizlar. Ining darvoza tarafdan kirib kelish qismi, зеленый zonasi ham bor, tayyor holatda. Bu yer ham yana betonatib quyilgan eshikdan kirish qismi. Asa sizlar bilan birgalikda hovuzamiz ichkari qismiga giramiz. Narxini video davomida yozib qoldiramiz. Arzon bahoda, azizlar, foydalanib qoling. Eshiklar demir eshiklardan. Bunda свет счетчик tayyor, aziz yurtdoshlar. Bismillah deb hovuzani ichki qismiga giradigan bo'lsak, dalan kirgan joyimiz, dalanni keng ekan, kichkina emas, keng dalan. Шпаклёвка da, 100% шпаклёвка dan chiqib turibdi hovuzamiz, azizlar. Oyoqdagi taxta pol bo'ladi, avtomat включатель lar qo'yilgan, отдельно отдельно etib sifatli montajdan chiqib. Unda yana radiator, akfa radiator, batareyalar, isitgish tizimi, раковина joylashgan, Versace kafeldan qilingan. Зеркала ni yonlari sifatli, qimmat kafel bo'ladi, Versace brendlar. Ini dalanni kengligini ko'rdingizlar, azizlar. Шпаклёвка dan chiqib turibdi, потолок ham ishlatib ishlab qo'yibdilar. Shu bunda yana потолок ichine joylashtirib, lampochkani qo'yib berganlar. Birinchi xona yana zal bo'ladi. O'ngda eshiklar MDF eshiklardan. Zaldan ko'rsatadigan bo'lsak, yana kichkina zal emas, нормальный. Akfa radiator, batareya, точка bor, отопление, azizlar. Jalyuzini qilib qo'yibdilar. Yana потолок ishlanishi ajoyib holatda. Televizor точка lar ham bor. Свет ini yoqadigan bo'lsak, потолок ham tayyor, шпаклёвка ni. Xohlasangiz обои qilasiz, xohlasangiz свет berib qo'yaverasiz, o'zingizga bog'liq. Zalni ko'rsatib o'tdik. Bu tarafda yana спальный комната bo'ladi, azizlar. Спальный комната bor, kichkina emas, нормальный holatda, aziz yurtdoshlar. To'g'riga yuradigan bo'lsak, кухня, oshxona. Oshxona ham kengina, санузел joylashgan. Санузел dan mana Versace kafeldan, 100% kafeldan chiqarganlar. Потолок plastik, Ariston bor. Aristondan tashqari dushovoy, chasha joylashtirilgan. Hojatxona, eshiklar akfa alyumin eshikdan, зеркало qilingan. Bog' tarafini ham ko'ramiz. Стенный котел, reduktorlari bor, stabilizatori bor, tayyor holatda, filtr ham bor. Bu tarafidan chiqadigan bo'lsak, bog'ni ham oppoq eshik qilib berganlar. Ina bog'i. Ne deydi? Gullar ham ekib qo'yibdilar. Зеленый zona. Bog' ham kichkina emas. Oyoq tellar quyilgan. Yani beton bilib. Yine hovli joyimiz orqa tarafidan ko'rinishi. Bog' tarafda. Bog' ham tayyor, azizlar. Xohlasangiz bu yerga навес tortib bersangizlar, barbekyu zona etib qo'ysangiz ham bo'ladi. Xullas, hamma narsa qulay. Azizlar, bog' ham yana kattagina. Qarashga deb o'tiribdilar. Bog'ni ham ko'rsatdik. Yurtdoshlar, endi sizlar bilan ikkinchi qavatga ko'tarilanamiz. Ikkinchi qavatni ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Like bosmagan bo'lsangiz, bir likelarni bosib, bu videorolikni arzon bahoda hovli joy izlab yurgan yaqinlarga tarqatib yuborib qo'yishni unutmanglar. Zinalar ham taxta zinalardan lakdan chiqqan. Biz ikkinchi qavatga ko'tarilanamiz. Ikkinchi qavat ham ko'tarilindik. Ko'tarilgan joyimizda shunning bir dalon qismi etib qo'yibdilar. Xohlasangiz bu yerni beklab berib zal etsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz shuni dalon ham bo'lib turadi. Oynalar boq tarafga qaragan televizor tochkalar bor, yine televizorlar ham turibdi. Akvaradiator batareyalar qo'yilgan. Yine. Yana yuradigan bo'lsak, bir xona bu yerda. Спальный комната. Yine ko'rib turganingizdek shpaklyovkadan chiqqan. Eshiklayim deb, bu yerni yana zal qilib beraman degan ekanlar. Xohlasangiz siz ham zal etib qo'ysangiz bo'ladi, xohlasangiz yine katta. Xohlasangiz tersiya shuni balkon etib qo'ysangiz ham bo'ladi. Потолок plastikini. Ne deydi? Yine. Balkon. Gap yo'q. Zo'r to'tish azizlar. Eng past ikkinchi qavat. Zinadan tushib ketaverasiz. Yana dalon. Aziz obunachilar, sizlar bilan 2 qavatli 200 metr kvadratga ega bo'lgan 8'ga 25 eni bo'yi xom kavushdan solingan hovli joyini ko'rsatib, tanishtirib o'tdik. Birgalikda ko'rib chiqdik. Lokatsiyasi Urganch Bo'ron zapravkani orqa taraflari azizlar. Dim zo'r mesta, gap yo'q. Narxina keladigan bo'lsak, aziz yurtdoshlar, narxi 600 million so'm, ustunda qaytib kelishadigan varianti bor. Faqat naqd pulga sotiladi aziz yurtdoshlar. Obmen, barter, ikkilamchi kredit yo'q, faqat naqd pulga sotiladi. Shuni ham yodda qo'yib e'tibor olinglar. 600 million so'm ustunda qaytib kelishib beramiz. Siz ham uyingizni tez sotmoqchi bo'lsangiz, bizlarga telefon eting, bizlar bilan tez va oson sotasiz. Bizada 5 kanal YouTube, Instagram, Telegram reklama qilib beramiz. Uyingizni sotishda o'zlarimiz ham amaliy yordam qilamiz aziz yurtdoshlar. Telefon nomerlarimiz yozilgan, bemalol aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa joyini ikkalib ko'rsatamiz, ustunda savdo qilamiz. Hammaga shunday uylar nasib etsin. Niyat etganlar bo'lsa, bir dona like-ni bosib, bu videorolikni arzon uy joy qidirib yurgan yurtdoshlarimizga, yaqinlarimizga tarqatib yuborib qo'yinglar. Mingning narxda Bo'ron zapravka yanida 600 million so'mlik hovli joy chiqmaydi. Azizlar, dim bu ajoyib zo'r baho, arzon bahoda plus bog'ini ham yana Toshkent proyektda solingan axir. Tayyor holatdagi hovli joy. Dokumentlardan muammo yo'q, dokumentlar tayyor, gazi, sveti, suvi, hamma narsasi bor. Aziz yurtdoshlar, shuning uchun imkoniyatdan foydalanib qolamiz. Bizani ko'rib kuzatishda davom eting, kanalimizga obuna bo'lib, kanalimizdan uzoqlashmay ko'rib boravering. Like'larni bosmagan bo'lsangiz, bir dona like'larni bosib qo'ying azizlar.